Salam əzizlər. Dərsimiz statik kavramını düşünüş. Demek statik ne dedi? Yani statik özgərməz halette. Yani qaytarılgan tərcümələr bir özgərməsəm deyə olmayımız. Çünkü bize bir qiymətini malum bir miqdarda artırıp onu qiymətini o şey halette işləməkçi bəsək bize statikə ehtiyac edəmiz. Misal tariqası da şuna qalıp düşündürüşüm mümkün. Bizden bir sınıfımız var. Yani klas sınıf bəsən. Klas sınıfımız var ve bize ondan yani bilesiler hem de şuna kadar cüde yazıladı. Misal için şu adı bir sınıfımız var, şu adı bir sınıfımız var. Misal tariqası da, ben sınıf 1 diyelim de, yani S1 diyelim de, birinci sınıf çıxarmak için ben bunu ne kadar bağlaşım gerek, şu adı bağlanadı doğru, yani şunçaki bağladım, elbette rəmge bağlanadı. Ondan ki, bunun için de malumat olsun ve ben malumatlarını kısım gibi bo'lganimda ID berishim kerak, to'g'rimi? Yani bitta sınıfı raqami bo'ladi ve sınıf o'quvchining raqami bo'ladi, to'g'rimi? Misol uchun birinchi raqamda, 23-chi raqamda va hokazo. Buni raqamini biz birdan boshlashimiz mumkin, to'g'rimi? Ikkita sınıfımız bo'lsin, sınıf 2 ham bo'lsin, misol tariqasida bu ham birdan boshlanadi. Biz statik ma'lumotlar, statik o'zgarish turidan foydalanmagan holatlarimizda bu agar biz bunu orttirsak, har bir chiqargan sınıfımızda, har bir chiqargan sınıfımızda ildizida bu qiymat yangilanib bir bu boraveradi. Ya'ni men bitta ID'ni oshirmoqchi bo'lsam, misol tariqasida birinchi sinfdan bitta o'quvchi kiritdim, u ID'si bir bo'lsin, 2 bo'lsin, 3, 4, 5 bo'lsin, davom etib ketaversin demoqchi bo'lsam, men statikdan foydalanishim kerak. Bu holatda, ya'ni men o'zgaruvchini yana bir marta yozganimda, yana borib sinfni chekiradi, sinfni ichida ID'ni bir ko'rib, yana bir deydi, yana bir deydi, 100 ta kirsanglar ham 100 tani hammasini ID'sini bir yatib tashlaydi. Biz nima qilishimiz kerak? Statikdan foydalanishimiz kerak shuning uchun. Misol tariqasida kodda ko'rsatib beraman hozir chizib berganlarimni. Biz bitta klass kiritaylik. Klass bo'lsin va misol uchun o'quvchi bo'lsin klassimiz ismi. Misol tariqasida yozib bilaman. Nimalar bo'ladi buning ichida? Misol uchun function yozaylik va functionimiz ichida misol uchun shunaqa qilaylik, function yozaylik bitta. Void dedim va o'quvchi sonini yozdir bo'lsam bu functionimiz ismi va bu yoqda nima deyishimiz mumkin biza? O'quvchini sonini oshirishimiz mumkin, to'g'rimi? Ya'ni shunaqa qilishimiz mumkin. Print o'quvchining ID'si deylik eng yaxshisi. O'quvchining ID'si deyotsak, shu yoqdan joyini ajratib deylik. O'quvchining ID'si deb şu anda dollar belgesi bilan biror o'zgarish uchun yozishimiz mumkin, to'g'rimi? Misol uchun men nima deyishim mumkin? Misol tariqasida biror o'zgaruvchi berishimiz mumkin, xohlagan o'zgaruvchi. Misol uchun o'quvchi soni deylik yoki o'quvchi IDsi deylik. Buni hozir tanitaman tepada. O'quvchi soni dedim, bu o'zgaruvchi yo'q albatta. Men buni qayerda tanishim kerak? Shu yerda o'quvchini ichida tanitishim kerak. Va men bu o'quvchini ichida tanitganimda qanaqa qilib tanitaman? Shunaqa qilib integer o'quvchi soni deyishim kerak, to'g'rimi? Va o'quvchi soni, misol uchun o'quvchi soni birdan boshlansin. Tushundinglarmi? Va men har ortganda o'quvchi soni 2 3 4 bo'lib ketsin deyishni xohlayman. Faqat undan oldin yana bitta narsa kiritaylik. Maktab raqami bo'lsin. Misol uchun maktab raqamimiz 5 bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Yoki 6 yoki 7 bo'lishi mumkin. Bu o'zgarmaydigan holatda qoladi. Bu postoyanno o'zgarish kerak, ya'ni 1 bo'lishi kerak, 2 bo'lishi kerak, 3 bo'lishi kerak va hokazo, va hokazo. Men buni orttirish uchun nima qilishim kerak? Plus plusdan foydalanishim kerak, to'g'rimi? Ya'ni har ortganida nima deyishim kerak? Mana o'quvchilarim soni ham ortsin deyishim kerak. Endi shu o'quvchi sinfidan foydalanib biz birorta o'quvchi kiritaylik. Misol tariqasida variable dedim. Xohlasanglar sizlar aytganimdek doim takrorlayman. O'quvchi deb o'zgaruvchi turi bilan birgalikda yozib ketishinglar mumkin, lekin men shunchaki variable deyman, o'zi tanlab olsin deyman. Misol tariqasida Saud degan o'quvchimiz bor va bu Saud nima edi? O'quvchi sinfidan keladi va bu Saud o'quvchisini ismini kiritishimiz mumkin. To'g'rimi? Xohlasak ismini ham kiritishimiz mumkin, xohlasak faqatgina raqamini o'zini olishimiz mumkin. Uning uchun nima deyishimiz kerak biz? Saud deymiz, nuqta. E'tibor qiling, mana o'quvchi soni keldi. Ko'rdinglarmi? Va men o'quvchi sonini bitta orttirdim. Ko'rdinglarmi? Bu nima degani? Shu nima degani? Bitta orttir degani. Bittaga orttir degani. Tushundinglarmi? Agar biz loopni chekayotganimizda har bir qaytganda ortaveradi. Lekin hozir men shunchaki bittagini orttir dedim. Va buni ichidan kelayotgan Saud dot o'quvchi soni ne yozdir, o'quvchi soni yozdirni bir yo'la ishlatdim, ya'ni o'quvchi soni nima bo'lar ekan deb qiziqdim, tushundinglarmi? Va buni ishlatib ko'rganimizda albatta bir qiymatini olamiz, to'g'rimi? Shuni yozdirganimizda ishlataman. Qaranglar, o'quvchining ID'si 1 2 dedi, chunki men bitta orttirdim uni, menga 2 dedi, to'g'ri, 2. Biz 0 dan boshlatsak bizga 1 dedi. Keldim shu yoqdan 0 dan boshlata qolaylik. Okay, mana boshqatni ishlataman. Menga nima deydi? 1 deydi. Ya'ni o'quvchi birinchi o'quvchimning soni 1. Xo'p, juda ham yaxshi. Kelinglar, bir yo'la ismini ham yozib ketishimiz mumkin bizda. Misol tariqasida shu yerda bitta string kiritaylik va ism bo'lsin, bu stringimiz ismi. Shu yerda o'quvchining ismi deylik, ismi.
Yani bunu şunchaki chiroyli bo'lsin deb yozyapman. O'quvchining ismi, ism, ID'si, o'quvchi soni. Bo'ldi, mana shu narsani o'zi. Va men bu yerda kelayotganda bir yilda o'quvchining ismini ham kiritib ketsam bo'ladi, to'g'rimi? Saud.o'quvchi ismi, uzr, o'quvchi ismi, shunchaki ismning o'zi ekan. Bu yerda nima deyishimiz mumkin? Saud deyishimiz mumkin, to'g'rimi? Keyin boshqatdan ishlataman. O'quvchining ismi Saud, ID'si 1 dedi menga. Endi men yana bitta o'quvchi kiritmoqchiman, faqat uni o'quvchi, u o'quvchini ID'sini 2 bo'lishini xohlayapman, tushundinglarmi? Xuddi shuni o'zini kopya qilishim mumkin, to'g'rimi? Past qildim bu yerda. Buni ismi Anvar bo'lishi mumkin va ismini ham Anvar deb o'zgartiraylik, chalkashmasligi uchun o'quvchi ismini yozdir, o'quvchi sonini chiqar deydi. Yana bir marta ishlatadi. Bu safar nima ko'ramiz, bilasizmi? Yana buni ishlatganimizda bitta klass ichiga kira oladi, shundoq kira oladi, qarab chiqadi. Bunga ham kelganda bir marta shundoq keladi-da, mana bu nolmi bitta orttiradi, bir deb yozdirib beradi menga. Ya'ni men kutgan narsani 2 ni yozdirmaydi, tushundinglarmi? Ishlatamiz qani. Qarayli, o'quvchining ismi Saud, ID'si 1, o'quvchining ismi Anvar, ID'si 2. Ayb kelmaysizlar, sababi bu yoqda bitta o'zgaruvchi ishlatyapmiz. Bizda ikkita klassdan foydalanib chiqarishimiz kerak edi. Bizda bitta o'zgaruvchi o'zidan foydalanganimiz uchun o'quvchini nima dedi? 2, ya'ni shu qiymatni bir martagina orttirib 2 deb chiqarib berdi bizga. Biz ikkita klassdan foydalanishimiz kerak edi. Uning uchun nima qilsak bo'ladi? Misol uchun shunaqa narsa qilaylik. Misol uchun yana bitta klass kiritaylik biz. Yana bitta klassimizni ichida misol uchun yana bitta klass kiritaylik. U klassimizni ichida nima bo'lsin? U klassimizni ichida ham xuddi shunaqa o'zgaruvchi bo'lsin. Ya'ni o'quvchini soni bo'lsin va o'quvchini sonini orttirayotganida tepada kelib bu yerda orttirayotganida o'quvchini sonini 1-1 deb ko'ramiz. Yana bitta orttiraylik buni, 3 deb ko'ramiz albatta. Bir daqiqa. Sizlarga chiroyliroq qilib tushuntirish maqsadida qilyapman bularni. Misol uchun Begzod dedik va buni ismini ham bu yoqdan ko'chirib yozdirishimiz mumkin. Va shu o'quvchi sonini e'tibor qilinglar, mana Saudni o'zinikini orttirganim uchun ortyapti. Tushundinglarmi? Mana mana bu yoqda Saud bor, shuni hammasinigini bitta o'quvchi sonini o'zgartirayotganim uchun orttirayapti. Buni ko'ringlar birinchi ishlatdim. Ko'rdinglarmi? Mana 1 2 3 deb chiqarib berdi. Faqat bu ID kimga tegishli? Bu ID Saudga tegishli. Tushundinglarmi? Men qachondir Saudni o'quvchi sonini ko'rmoqchi bo'lsam, uni ID'si 1 ham bo'ladi, 2 ham, 3 ham bo'ladi. Oxirgi qiymat bo'ladi, to'g'ri 3 bo'ladi. Tushundinglarmi? Buni ko'rishingizni xohladim. Sababi biz hozir bitta klass kiritamiz, ya'ni bitta o'zgaruvchi kiritamiz. Shu o'zgaruvchimizda yoki bu o'zgaruvchimizni static sifatida belgilaymiz va static belgilaganimiz uchun bundan keyin biza Saudni yoki Anvarni foydalanishga hojatimiz bo'lmaydi, faqatgina o'quvchini foydalanishimiz kerak bo'ladi. Tushundinglarmi? Ya'ni bu yerda men Anvarni o'quvchi sifatida kiritgan bo'lsam, bularni ham Anvarni shunaqa qilib yozishim kerak edi va shundagina bir qiymatini ko'rardi. Lekin bu ham esingizdan chiqmasin, 1 2 3 chiqqanini e'tiborga olinglar. Hozir chunki men boshqasini ham tushuntirib beraman. Ishlatdim, qarang, hammasini ID'sini 1 deydi. Chunki bu safar men hammasini o'zini ID'sini ko'rsatdim. Endi Saudnikini orttirdik. Saudniki ortdi, to'g'ri. Xuddi shunaqa tizimda ishlaydi bizani static holatdagi o'zgaruvchilarimiz ham. Bu yerdan kelib, ya'ni shu hozirgina ramda chizib ko'rsatdim, shunaqa narsa bo'ladi ram. Misol uchun shunaqa narsa degan xuli bo'lyapti bu. E'tibor qilmaylik, shu yerda klassimiz, shu yerda yana bitta klassimiz bor. Bu ikkalasiga ham o'zgaruvchi berganimizda, misol uchun bunga ham 1, bunga ham 1 beradi. Ya'ni orttirganimizda 2 bo'ladi bir martagina. 2 bo'ladi, lekin yana bir marta qilganimizda yana 2, yana 2, yana 2, yana 2 chiqaveradi. Tushundinglarmi? Ya'ni agar 0 degan bo'lsam 1 chiqardi, 1 degan bo'lsam 2 chiqardi albatta. Tushundinglarmi? Xo'p, endi nima qilamiz? Shu yoqdan bitta kichkina ramni qisqa qismini ijaraga olamiz endi. Bu yoqda biz static belgilaymiz, tushundinglarmi? Ya'ni shu ID ni qiymatini static belgiladikmiz va har ortganida shu staticga yozdirib ketaveradi. 2 deydi, 3 deydi, 4 deydi va hokazo. Tushundinglar? Nima deyishim kerak ekan? Shu yoqdan kelib shu integerni oldidan static belgisini qoldirsam bo'lganim. Static yozdir olsak albatta static qoldirdim va bu yerda xato berdi. Xato nimadan deyishinglar mumkin? Xato men static deb yozdirganimdan keyin bu o'zgaruvchi turi ildizga emas, sinfga bog'liq bo'ladi. Tushundinglarmi? Va o'shaning uchun biz sinfni olib yozdirishimiz kerak. Saudni o'rniga sinf deb yozdirishimiz kerak. Buni ham o'rniga sinf nima? Buni ham o'rniga sinf ham yozdirishim kerak. Va static holatda qiymatlar endi ko'payadi. Ishlatganimda 1 2 3 qiymatlarini ko'ramiz biz. Ko'rganingizdek 1 2 3 qiymatlarini oldik. Ya'ni o'quvchini ichidagi mana bu o'zgaruvchini nima qildik? Static holatda belgiladik. Ya'ni biror marta ko'paysa, uni qiymatini yana o'ziga tenglashtir. 2 bo'lsa, uni yana qiymatini o'ziga tenglashtir va hokazo shunga o'xshagan narsa dedik. Undan tashqari misol tariqasida shu yerda maktabni raqami ham bor, to'g'rimi? Maktabni raqamini chiqarishimiz mumkin biz. Qanaqa qilib? Misol uchun, ya'ni bu maktabni raqamini nima uchun kiritdim? Maktabni raqamini biz constant variablelardan ko'p foydalanamiz ertaga dars o'tganimizdan keyin constant variablelardan ko'rsatish maqsadida qildim. Ya'ni bu o'quvchilar hammasi bitta maktabda o'qigani uchun maktabni raqami o'zgarmaydi hech qachon. Tushundinglarmi? Buni nima qilishimiz mumkin? Biz buni ham static berishimiz mumkin birinchi navbatda. Qaranglar, buni static berish ham mumkin va shu yerda bir martagina ishlataylik buni. Misol uchun, static berganim uchun endi nima deyishim kerak? O'quvchi dot deyishim kerak, maktab raqami. Ko'rdinglarmi? Maktab raqami chiqib keldi shundoq ham. Buni ishlataman, shu o'rtada keladi.
maktab raqami ko'rdik deyilgan 5 kelib chiqdi. Men buni yana chiroyliroq qilib yozdim. Shu yerda bir narsa yozdirsam bo'ladi, lekin tushunsanglar bo'lgani buni. Va men buni statik holatda berishim shart emas, statik o'zgarmas holatda berishim kerak. Chunki men bu o'zgaruvchining hech qachon qiymatini o'zgartira olmasligim kerak. Tushundinglarmi? Ya'ni bu yerdan kelib men 7 deb ketishim mumkin. Buni o'zgaruvchi turini, ya'ni o'zgaruvchi qiymatini ishlatishim, o'zgartirishim mumkin. Ishlataman, qarayli 7 kelib chiqadi. Ya'ni men maktabni sonini o'zgartirib qo'ydim. Agar men buni xohlamasam, o'zgaruvchimni turini belgilayotganda yonidan const qoldirishim kerak. Va constant qisqartma bo'lmagan holatda o'zgarmas degani. Manimcha tushundinglar. Endi buni tushundim ham xato berdi. Sen bu yerda constant variables can't be assigned value deyapti. Constant variable'da o'zgarmas qiymat. Buni xohlasang o'chirib tashla yoki bo'lmasa constantni pastdan o'chirib tashla deyapti. Variable belgilayotganingda bu constantni o'chirib tashla yoki bu yerdan umuman o'chirib tashla buni deyapti. Tushundinglarmi? Shuni o'chirib tashlashimiz mumkin. Ya'ni hech qachon biz uni qiymatini 5 dan boshqasiga o'zgartira olmaymiz va boshqasi ham o'zgartira olmaydi. Tushundinglar? Buni xohlagandek qilib tushunishinglar mumkin. Xohlasanglar bular o'zgaruvchi o'zgarmas deb tushunishinglar mumkin. Mana buni xohlasanglar bu statikni ramnetda qismida yozilar ekan va uni qachon biz orttirganimizda yana o'sha holatda yozdirib ketilar ekan deb tushunsanglar bo'ladi. Ya'ni bu yerdan yana bitta o'quvchi kiritsam man, uni ID'si nima bo'ladi? Uni ID'si 4 ga teng bo'ladi, tushundinglar? Misol uchun bu yerdan Otabek dedik. Otabek dedim. Okay, shu yerdan ham tashladim. Shuni Otabekni o'zgartirdik va boshqa bitta yozib beradi, ishlatamiz. Qarayli, o'quvchining ismi Otabek, ID'si esa 4 deb menga chiqarib berdi. Ya'ni bitta tortib ketaveradi. Endi men uni bildirishim shart emas. Ya'ni shu yerda statik belgiladinglarmi? Bu o'quvchi, ya'ni klassga xos o'zgaruvchi bo'ladi va klassni ichida qachon o'zgarsa, qachon ishlatilganda, qayerda o'zgartirilsa, qiymati ortib, yana o'ziga yozib ketaveradi. Ya'ni faqat ortish shart emas, u kamayishi ham mumkin. Ya'ni o'zgarganda qiymat yana o'ziga tenglashishini bilsanglar bo'lgan. Bu yerda xohlagan narsa kiritishinglar mumkin. Buni shunchaki yozib ketdim. Stringni statik holatda belgilashimiz shart emas, sababi ism o'zgaradi va ism o'zgarganda shunda ham biz ham bu yerdan yozib ketaveramiz. Tushundinglarmi? Ya'ni bitta qiymat, ya'ni bitta o'zgaruvchini qiymatini doimiy tarzda saqlamoqchi bo'lsangiz, qayerdadir statik holatidan foydalanishingiz kerak ekan va bu const xohlasangiz shunaqa ham qilishimiz mumkin edi. Constni o'zini ham yozib ketishimiz mumkin edi. Faqat bu yerda klassni ichida ishlata olmaganimiz uchun faqatgina statikni ichida bera olasan. Bizani ogohlantiradi yoki final qoldirishingiz ham mumkin. Final eng boshida tushuntirib bergandim esinglarda bo'lsa, so'nggi anaqamiz, nima deydi, so'nggi nima deydi, o'zgaruvchimiz deb belgilab ketsak ham bo'ladi xohlasak, lekin statik bilan birgalikda konstni ham ishlatib ketishimiz mumkin. Istaganinglardan foydalanishinglar mumkin. Demak, statik mavzu shulardan iborat. Kelasi bo'limda uchrashguncha xayr.